Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati va Navoiy uran davlat korxonasi obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish markazi va uning quyi tarkibidagi bo'linmalarining harbiy xizmatchilari bilan Navoiy harbiy prokurori, Navoiy viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining mas'ul xodimlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda shu sohaga mas'ul bo'lgan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari ishtirokida biz korrupsiyaga qarshimiz mavzusida kengaytirilgan uchrashuv tashkil etildi. Tadbir davomida jamiyatda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish bugungi kunda nihoyatda dolzarb masala ekanligi, bu borada nafaqat mas'ul idoralar, balki keng jamoatchilik ham hamjihat va hamfikr bo'lishi maqsadga muvofiqligi, shuningdek korrupsiya illatini tag tomiri bilan quritishga qaratilgan sa'y-harakatlarni vijdonan bajarish kerakligi to'g'risida fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. O'zlariga va boshqalarga foydalanish uchun tarqatyapti. Uni mazmunini qanchalik tushunmaydi hali bu harbiy xizmatchi, bu diniy ma'lumoti ham yo'q. So'zga chiqqan mas'ullar tomonidan hozirgi kunda ayniqsa elektron qimor o'yinlariga bexosdan kirib qolayotgan xodimlar to'g'risida aytib o'tilgan bo'lsa, harbiy xizmatchilar orasida ijtimoiy tarmoqlarda diniy mazmundagi ma'lumotlarni o'zaro va turli guruhlarda ulashish, ularni bilib-bilmay tarqatish bugungi kunda ko'payib borayotganligi va jinoyat sodir etishlariga sabab bo'layotganliklari, shu bilan birga yurtboshimiz tomonidan barcha sohalarda keng ko'lamdagi sharoitlar va imkoniyatlar yaratib berilayotganligi haqida alohida ta'kidlandi. Ayniqsa favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimlari ham joylarda profilaktik ishlar samaradorligini oshirishga, yong'inlarni oldini olishga qaratilgan tadbirlarni tadbirkorlik subyektlarida o'tkazilishi, bugungi kunda ancha soddalashtirilganligi barchamizga ayon. Shu kabi ishlarda ba'zi bir qo'shtirnoq ishidagi harbiy xizmatchilar tomonidan o'z manfaatlari yo'lda foydalanib tadbirkorlardan pora olish holatlari ham kuzatilganligi misollar tariqasida keltirib o'tildi. Bugungi o'tkazilgan tadbirdan markaz harbiy xizmatchilari o'zlariga mana shu huquqiy savodxonlikni oshirish borasida, harbiy xizmatchilar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni oldini olish borasida, shuningdek korrupsiyaga qarshi kurashish borasida o'zlariga yetarlicha bilim ko'nikmalar olishdi. Tadbir davomida Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan 2023 yilda viloyatda mansabdor shaxslar ta'magirlik va poraxo'rlik holatlari sodir etganliklari uchun huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan qo'lga olinganlik holatlari tasvirlangan videorolik uchrashuv qatnashchilariga namoyish etildi. Shohsanam Nematjonova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.